Bugün bize Dara Elite kompaniyasiga tashrif buyurdik. Xush kelibsiz korxonamizga. Hali kurs tugamasdan o'zi bizada amaliy qo'llashni boshladik. Kelayotgan nomzodlarning o'zi bir potensial listasi 80-90% ga oshdi. Shunaqa. 3000 dollardan 12000 dollargacha yo'qotar ekansiz bitta xodimni ketib qolgandan keyin ishga olishingizga. Kursga kelaymi, kelmaymi, bu belki bizdagi ortiqcha xarajat bo'lar. Ikkilangan vaqtim bo'ldi. Men o'qisam, o'qimasam, bir oy endi vaqtim sarflab, o'zimni ham faxrlanib ketdim qilayotgan ishimni. Ilgari to'g'ri har bitta xodim o'zining muammosi, masalasi bilan rahbarga to'g'ri kirgan bo'lgan. Hozir bu narsa ancha tizimlashdi. Ya'ni endi rahbar bezovta qilish shart emas. Bezovta qilish shart emas. Har xodim nima ish qilishini biladi. 5 yil davomida jo kadr bo'lib ishlaganman, zakrichenniyga tushdim. Internetdan sizni reklama chiqib qoldi 4-chi mavsum. Agar siz kadrlik bo'lsangiz va HR yaxshi o'rgansangiz, ish topishdan siz xudo xolisa qiynalmaymiz, biz sizga o'zimiz ish topishga yordam beramiz. Agar HR ushbu narsani bizga o'rgatib bersangiz, biz yana bir hafta vaqt olamiz. Bizdan so'ramiz, ko'pda ta'sir qiladi. Har bitta agent bir oyda hech bo'lmasa 3 tagacha yangi do'kon qurish kerak bo'ladi. 2007-2008-yilda. Men logistikada emas, HR da ishlaganman, lekin logistikada bilaman, yigitlar o'tirib qo'y, ota kartani qo'yib chizib turishardi-da, men bu yerdan bu yoqqa boradi, bu yerdan bu yoqqa boradi. Bugun bize Dara Elite kompaniyasiga tashrif buyurdik. Bu kompaniya O'zbekistonda muvaffaqiyatli ve katta salqin ichimliklarning distributsiyasi bilan shug'ullanadigan kompaniya hisoblanadi. Bu kompaniyaning rahbarlari, HR menejerlari bizani HR management kursimizda 4-chi mavsumida o'qib ketishdi. Bizga juda ham qiziq bo'ldi. O'qishgandan keyin 2 oy ichida qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Kompaniyada nima yangiliklar bo'ldi? O'sha haqida bugun birgalikda gaplashamiz va sizlar ham shohid bo'lasizlar. Xush kelibsiz korxonamizga. Rahmat. Xursand bo'ldik tashrifingizdan. Rahmat. Aziz do'stlar, aytganimizdek, biz bugun Dara Elite kompaniyasiga tashrif buyurdik. Maqsadimiz shu ediki, bu kompaniyani xodimlari, rahbarlari, HR xodimlari, HR menejerlari kelib bizani kursimizda o'qishdi. Bizga juda qiziq, ya'ni kursimizda o'qiganlarni borib kompaniyada nima ishlar qilishyapti, qanaqa o'zgarishlar bo'ldi. Chunki biz xohlaymizki, bizani o'qitgan darslarimiz borib amaliy qo'llansin, kompaniyaga real foyda keltirsin. Aytganimizdek, bu Dara Elite kompaniyasi O'zbekistonda shu salqin ichimliklarning distributsiyasi bilan shug'ullanadi. Hozirda 160 ga yaqin xodimlari bor. Kompaniya o'zi yosh bo'lishiga qaramasdan tez rivojlanayotgan kompaniyalardan 2019-yilda o'zi tashkil qilingan. Endi bugun bizani kursimizda ana o'qib ketishdi Gulhayo opa, keyin ana Gulshodaxon va Sarvarbek bu kompaniyada moliya ishlari direktor bo'lib ishlaydilar. Ya'ni bulardan ham qiziq fikrlarni olish, chunki bizaga aytishdiki, bizga kelib HR da o'rgangan narsalarimiz tatbiq qilganimizdan keyin juda ham yaxshi, ya'ni raqamlarda o'zgarishlar bo'ldi deyishdi. Shuning uchun bularni ham suhbatlarini olish niyat qildik. Sarvarbek, balki ikki og'iz o'zingiz kompaniya haqida aytib berasiz. Avvalambor assalomu alaykum. Korxonamizga xush kelibsiz. Rahmat. Tashrifingizdan xursandmiz. Bizada korxonamiz 2019-yilda faoliyatini boshlagan, o'sha distributor sohasida 30 dan ortiq mahsulotlarni o'sha logistikasi, distributorasi bilan shug'ullanadi, ya'ni yetkazib berish iste'molchilarga. Bu faoliyat davomida bu yillar o'tgan sari HR tizim bizga yangi bo'lganligi sababli bundan xabar topdik, keyin qiziqdik va sizni kursingiz haqida ma'lumot oldik. Biz xodimlarimizning malakasini oshirish maqsadida sizni kursingizda o'qitishni maqsad qildik va o'qitdik. Hali kurs tugamasdan o'zi bizda amaliy qo'llashni boshladik. Bu borada qilingan ishlar, ya'ni bizda nima muammolar bor edi desiz, bizda o'sha xodimlar 160 ta bo'lganini hisobiga 160 atrofida xodimlar ishlagani sababli bularda muhimlik bizda yo'q edi. Misol uchun shoferlarimizda keldi ketdi ko'p edi. Bir oy ishlaydi, tek uchkamiz katta edi. Savdo xodimlarida ham shunaqa muammomiz bor edi. Ya'ni ularni adaptatsiyasi, ya'ni ishga joylashib ketishi va ishlab ketishi bularda har xil ko'nikmalarni hosil qilolmaganimiz sababli bularda keldi ketdi bizda ko'p edi. Shu muammolarni bartaraf qilish niyat qiluvdik. Xudo xolisa natijalarini berib kelyapti hozirgi kungacha. Bu borada bizda yangi xodimlarni olishda ham bizda muammolar bor edi. Abilerni berardik, ya'ni e'lon joylaganimizdan keyin xodimlarni hammasini ishxonaga kelib suhbatdan o'tkazib, ham ularni ham o'zimizni vaqtimizni yo'qotardik. Sizni kursingizda o'qigandan keyin biz shu narsaga amin bo'ldikki, bungacha ham har xil to'siqlarni, ya'ni filtrlarni qo'yib
xodimi malakasini baholab bizga to'g'ri keladimi yo'qmi. O'shandan kelib chiqib, o'sha jarayonda ularni ham o'zimizga vaqtimizda tejashga erishdik va o'zimiz o'sha o'zimizga kerakli bo'lgan shartlarni qo'yib anketalar yaratildi. Saytlarga e'lon berilganda o'shalar to'ldiradi, ko'rib chiqiladi. To'g'ri kelsa keyin keyingi etaplarga o'tiladi qisqasi. 2-3 ta etap qo'ydik. Shu asosida xodimlarni bizga keladigan xodimlarni o'zi 30-40% o'zi bizga mos kelgan kadrlarga to'g'ri keldi va ishlab ketishi ko'proq bo'ldi shu sababli. Shu bizada o'sha sizni darslaringizda olgan bilimlarimizni qo'llash jarayonida o'sha maqsadlar, missiyalar to'g'risida ma'lumotlar bizga uchun yangilik. Bu narsalar korxonaga tashkil qilindi. O'zimizning maqsadlarimiz, missiyalarimiz qo'yildi va bu har bitta xodim doirasiga tushdik. O'sha eng quyi doiradagi xodimlar ham o'sha rahbarimiz o'zi ishtirokida majlisda o'tkazilib, o'shalarga e'lon qilinib, o'sha qo'yilgan maqsad va missiyalar sari harakatdamiz, xudo xohlasa. Juda yaxshi. Menga siz Sarvarbe shunaqangi tushuntirib berdingizki, как будто kursda o'qigandek tushuntirib berdingiz. Chunki men ularga yaxshi dars bo'pti bularga. Shunaqa. Mana HR deganda ko'plar hali raqamda ko'rish hol edi-da. Mana hozir aytdingizki, mana ishga olish tizimi dediz. Ilgari vaqtimiz ketardi deysa, hozir qanaqdir saralash usullarini kirgizdik. Bizaga potensialni faqat odamlar kelib, ular bilan suhbat o'tkazamiz, mana adaptatsiyasini deysiz. Muhimligi yo'q edi, ya'ni tekuchka baland edi demoqchisiz. Buni qanaqadir raqamlarga o'g'irish mumkinmi? Misol uchun kimdir aytsa-ki, xo'p, HR tizimini shunaqa joriy qilsam, hozircha normal ishlab turibmiz, lekin tekuchka bormi? Bor. Lekin buni kamaytirsak, adaptatsiyani yaxshilasak, ishga olish tizimini misol uchun to'g'ri yo'lga qo'ysak, bu qanaqa raqamlarga, ya'ni bu o'zgarishi mumkin ijobiy tarafdan. Endi ijobiy taraflama raqamlarga o'giradigan bo'lsak, bizlar oldin o'zimizda eski sistemamizda ishlaganimizda 10 ta xodim olib kelsak, uning ichidan bittasi yo qolardi, sinov muddatiga yo qolmasdi. Hozirgi kunda biz o'sha 10 ta xodim chaqirsak, 8 ta, 9 tagacha xodimlarni sinov muddatiga chaqirib, ishlatib, ular bizga, biz ularga to'g'ri kelib, ish jarayonida shu masalada yechildi. Ya'ni demak, kelayotgan nomzodlarning o'zi bir potensialnisi 80-90% oshdi. Shunaqa, oshdi. Bu borada bizlarni o'zi eng qimmatli narsamiz moliyaviy taraflama olgandan ko'ra o'sha vaqtimizda, ya'ni vaqtimizda biz tejashga erishdik. Juda yaxshi. O'zi statistika bo'yicha aytiladiki, bir xodimni misol uchun ketib qolishi, vakansiya ochilib, keyin boshqa xodimni olishingiz deydi. O'sha xodimi 1 yillik oyligini 50%dan 200%gacha mablag' ketadi deydi. Ya'ni kompaniyaga bu xarajat tushadi deydi. O'rtacha hisobda misol uchun xodimni oyligi 500 dollar bo'lsa, uni 1 yillik oyligi misol uchun 6000 dollar. 50%dan 200%gacha degani, ya'ni siz 3000 dollardan 12000 dollargacha yo'qotar ekansiz bitta xodimni ketib qolgandan keyin ishga olishingizga. Ya'ni endi uni lavozimiga ham bog'liq bo'ladi. Hali aytganingizdek, intervyu o'tkazish, xodim bilan misol uchun suhbatlashish, unga vaqt ajratish, bu hammasi ya'ni kompaniyaga tushadigan ortiqcha xarajat hisoblanadi. Xo'p, rahmat sizga kattakon. Mana Gulshoda siz o'qidingiz, Gulhayo opa mana siz o'qidingiz bizlarning kursimizda. Umuman kursga borishga nima turtki bo'ldi sizlarga va umuman sizlarning taassurotingiz qanaqa bo'ldi? Misol uchun kimdir kursga kelaymi, kelmaymi, bu balki bizlarga ortiqcha xarajat bo'lar yoki nima olarman deb o'ylayotganda bo'lishi mumkin. Ya'ni sizlar qanaqa tavsiya bergan bo'lardingiz, ya'ni o'zingizlarning tajribalardan kelib chiqqan holatda. To'g'risini aytsam, kursingizda o'qish tashabbusi rahbarimizdan chiqdi va biz bunga o'sha ikkilangan vaqtim bo'ldi. Men o'qisam, o'qimasammi bir oy endi vaqtim sarflab. Biz bunga jiddiy qarashimiz uchun hattoki o'zi ham birga borib o'qidi, xabaringiz bor. Mana shu narsa bizga juda ham foyda bo'ldi. Ya'ni biz umuman HR o'sha muammolar olib chiqqanda ko'pincha rahbarda tushunmovchilik bo'lishi holatlari kuzatilganligi sababli u kishini o'zi o'qiganligi, bizani o'sha yo'nalishimiz, umuman HR o'zi yangi-ku, bizning korxonamizga yangi vakansiya bu yaqinda ochildi. Shu vaqtgacha bu tizim bo'lgan, ya'ni sochilib yotgan bo'lganda aynan bir kishi olib nima qilmagan. Sizni kursingizdan keyin biz o'sha o'qish jarayonida tajribaga qo'llashni boshladik va bitta-bitta tizimlashishni boshladi. O'zlari ham xabardor bo'lganligi sababli bunga jiddiy qarashdi va bizga mana shu tizimni bilasiz, har doim borgan joyda, yangilik bo'lgan joyda qarshilik bo'ladi. Pastga tushirishga, umuman yo'lga qo'yishga o'zi bosh qosh bo'lib turganligi uchun ham biz o'ylaymanki, bir oy, ikki oy ichida juda yaxshi natijalarga erishdik deb o'ylayman. Demak, rahbar bilan birga o'qiganinglar juda ham foydasi bo'ldi. Amalda qo'llashga yordam bo'ldi. Asosiy yutuq shu deb o'ylayman. Chunki aytganingizdek, siz o'zingiz agar o'qisangiz, kelib biror bir yangilik kiritaman desangiz,
bu rahbar tarafından ham, xodimlar tarafından ham qarshilik bo'lishi mumkin. Lekin agar sizni yoningizda poddeshkada rahbar o'zlab tursa, shuni qilishimiz kerak. Qosh bo'lib turganligi o'zi shunaqa, hattoki biz qadriyatlarni yozayotganda birgalikda shunaqa o'zining planlarini, maqsadlarini, missiyalarini aytdiki, har birta harflarimizda o'zini nimasi bor-da, boshimizda turgani uchun ham o'zim ham faxrlanib ketdim qilayotgan ishimdan, to'g'risini aytsam. Juda yaxshi. O'zim uchun juda ham ko'p yangilik oldim. Ayniqsa bilimlarimizni siz shunchalik tizimlashtirib berdingiz. Qadriyatlarimizga mosligi, oson til bilan tushuntirishingiz, mana shular menga juda ham yoqdi. Biz buni qanday desam, sizga tayyor nima berdingizki, biz uni osonlik bilan qo'llashni boshladik. Jadvallarimiz, masalan, hujjatlarimiz, namunalarini berishi, keyin o'sha mentorlarimizni hozirgacha ham so'rasa yordam berishadi. To'g'risini aytaman. Zo'r. Hozir mana Gulshodaxon siz aytdingiz, o'qiganimizda mana tayyor shablonlar, misol uchun amaliy qo'llashga bu oson bo'ldingiz. Umuman kursdan keyin siz kompaniyada nimalar o'zgartirdingiz? Qanaqa o'zgarishlar bo'ldi yoki qanaqa shablonlar, yengilliklar kiritildi kompaniyada? Qanaqa sohalarda? Biz ishga olish tizimini boshqatadan noldan ishga tushirdik. O'sha recruiting, sizda aytgan nimalaringiz bo'yicha real kesa start tizimi bo'yicha saralash nimalarini agentlar uchun, haydovchilar uchun ishlab chiqdik. Juda ham ishimiz osonlashdi. Shuni hisobiga o'sha potensial kadrlar kelishdi boshladi. Bundan o'zi rahbarimiz ham davolin, ya'ni ko'ngli xotirjam bo'ldi, ya'ni natija berishdi boshladi. Ilgari bu narsa uzoq vaqt jarayon bo'lgan. Ma'lum bir o'sha hozir shunaqa e'lon berishni boshladikki, biz ayni o'sha bizga keladigan aniqlashtirish, o'sha qanaqa sifatlarga ega bo'lish kerak, qanaqa texnik ko'nikmalarga ega bo'lish kerak bo'lgan xodimlarni o'zimiz o'sha e'lonni o'zida chiroyli berishimiz orqali chiroyli kelish. Keyin masalan, men shunaqa sizni ko'rsangizda aniq bildimki, menga qanaqa xodim kerakligini aniqlab olganimizdan keyin, o'sha ariza yozib, bo'lim boshliqlar to'ldirib bergandan keyin, o'sha bo'lim boshliqlar sifatlarini aytgandan keyin, ayniqsa mana shunaqa saytlarga berishni boshladik. U saytlarda xodimlar rezyume bilan umuman o'sha boshqa potensialdagi xodimlar kelishni boshladi. Ancha ust saviyasi. Yaxshi. Xodimlar saviyasi. Demak, saralash tizimini, ishga olish tizimini takomillashtirdinglar va ishga olishda eng, ya'ni sizga to'g'ri keladigan potensial xodimlarni ishga olishni boshladinglar. Yaxshi. Yana qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Adaptatsiya jarayonini ishga tushirdik. Adaptatsiya nima degani? Yangi kelgan xodimni moslashtirish. Ya'ni ilgari moslashtirish tizimi bo'lmagan. Nima qildinglar hozir? Qanaqa moslashtirish tizimi bor sizlarda? Hozir haydovchilarni nima qilgan bo'lsak, ularga ustozlar biriktirishni boshladik. Oldin ko'p vaqt ishlagan nimalar, mentorlar. Va 3 kun ispitatelni srokda nimalar aytib o'tdim, to'lovlar qilish, ularga o'zgartirish kiritildi. Keyin masalan, agentlarda ham xuddi shunday. Ularga ustoz biriktirdik, supervizorlar o'zlari shug'ullanishyapti. Har bitta adaptatsiya varaqasini to'ldirib berishadi, har bitta xodim bo'yicha biz buni ularni xulosasiga ko'ra ishga olyapmiz. Zo'r. Moslashtirish dasturi, welcome treningda tashkil qilyapmiz. Hozir korxona haqida film olmoqchimiz. Yaxshi. Shunaqa. Ya'ni yangi kelgan xodimlarga anketalar tuzib qo'ydim. Chunki shunaqa qildimki, anketa tuzdim haydovchiga ham, agentga ham. O'zi anketani o'zida saralab kelyapti nimalar. Juda ham osonlashdi ishimiz, to'g'risini aytaman. Zo'r. Keyin misol uchun yana qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Misol uchun KPI tizimini o'tgandik biz kursda, KPI qanaqadir bir qo'llash bo'ldimi? Bizda savdo bo'limiga va logistika bo'limiga KPI'lar ishlab chiqqanmiz. Undan tashqari bu hozir nimani o'zi hamma xodimlar uchun ham, masalan, korporativni etiket nizomini ishlab chiqdik. Bu shu vaqtgacha bo'lmagandi, og'zaki bo'lgan. Shu vaqtgacha endi biz o'sha hujjatlashtirdik va o'sha nizomlarda ko'rsatib o'tib ketdik. Ishga olish nizomi bor, chiqish suhbat, ishdan ketish nizomi ishlab chiqdik. Masalan, keyinchalik biz HR brendimiz uchun bizga chiqish suhbati qilayotganimiz, o'sha tekuchisi baland bo'lgan bo'limlarda ketish sabablarini o'rgandik, ularni bartaraf etishni boshladik. Masalan, hozir bizga logistikamizga yangi qo'shimcha mashinalar, yuk mashinalari sotib olinyapti. Umuman boshqa tizim ishga tushyapti, elektron relok deyiladi. Bunaqa
ularda udobstvasi uchun masalan korxona rahbari o'zi boshida turibdi. Sabablar o'rganilganda suhbat orqali i buni sabablar bartaraf etilyapti. Nimani o'sha korporativ etiket nizomida ham biz javob olish tartibini ishga qo'ydik. Atpichatka palis bilan kirib chiqadigan i masalan bu kishi bilan biz kelishgan holatda kechikkanlardan masalan shtraf sifatida olingan pullarni kechikmagan yaxshi xodimlar, tartibni buzmagan, necha yillik xizmati bor xodimlarga qo'shimcha bonuslar sifatida berishni yo'lga qo'ymoqchimiz. O'sha aytildi, bular e'lon qilindi. İşlab chiqilyapti. Juda yaxshi. Hammani tartibladi. Hozir mana aytib o'tgan narsangiz korporativ ichki nizom qoidalari. O'zi tizimlashtirishda eng kerak bo'ladigan narsa ichki nizom qoidalari hisoblanadi. Kecha ham bir bepul dars qildik onlayn. O'shanda ham mana shu mavzu bo'yicha gaplashdik. Ha, siz qatnashdingiz menimcha. O'shanda aytdiki, ya'ni misol uchun ko'plar tizimlashtirish xolaydi, kompaniya o'z tizimi bo'yicha ishlasin deydi, lekin uni asosi o'sha ichki qonun qoidalari, standartlar, standart operatsion protseduralar turadi. Ya'ni bu narsa bo'lishi juda yaxshi. Ko'p kompaniyalarda yo'q bu narsa, lekin bu narsani tatbiq qilganingizda bu juda ham yaxshi ko'rsatkich hisoblanadi. Shu org strukturamizni tanishtirdik. Org struktura tashkil qilingan. O'sha bo'yicha qaysi xodim qayerda turibdi, kimga murojaat qiladi, u strukturani ishga tushirishimiz uchun mana shu korporativ etiket nizomida ham masalan ko'rsatib ketganmiz. Kim kimga bo'ysunadi, kimga murojaat qilish kerak. Ilgari to'g'ri har bitta xodim o'zining muammosi, masalasi bilan rahbarga to'g'ridan-to'g'ri kirgan bo'lgan. Hozir bu narsa ancha tizimlashdi. Ya'ni endi rahbarni bezovta qilish shart emas. Bezovta qilish shart emas. Har xodim nima ish qilishini biladi. Da. Har bitta xodim qayerda turib kimga murojaat qilishdi, o'sha bo'lim boshliqlari o'zini vakolati darajasida yechib bera olmaganda, keyin bo'lim boshliqlari rahbarga chiqishlari mumkinligini tanishtirib o'tdik. Kanal, Telegram kanalini tashkil qildik, u yerga tashadik. Hamma xodimlarda masalan o'zining yo'nalishi bo'yicha guruhlarimiz bor. Targ'ib qilyapmiz. Zo'r. Rahmat sizga. Gulxoya opa, mana siz ham bizda kelib o'qidingiz. Men bilaman siz ilgari kadrovik bo'lgansiz, ya'ni qonunchilik bilan ishlagansiz asosan. Juda ham ko'p kadroviklarda shunaqa muammo turadi. Men deydi, HR bo'la olamanmi, bo'la olmaymanmi degan narsa. Qanchalik men qo'limdan keladi. Men ya'ni butun umr mana shu ish qilganman, ya'ni qonunchilik bilan kadr va prezidentlar bilan shug'ullanganman. Endi bu yoqqa o'tish qanaqa bo'lar ekan degan qo'rquv bor. Mana sizda o'zingizni nimangizdan aytib bersangiz, misolingizdan. Mana siz asosan kadrovik bo'lgansiz, endi hozir HR o'rganib HR bilan shug'ullanishni boshladingiz. Mana kurs haqida taassurotlaringiz, o'zingizning tajribangiz bilan bo'lishsangiz. Men ismim Nodir. Ish faoliyatimni agentlikdan boshlaganman. Agentlikda ishlab turib, ishimizni ko'rsatib, o'zimizni zo'r ishlaganimizdan keyin rahbariyat tomonidan supervisor lavozimi tasdiqlanganmiz. Xudo xolasa 1,5 yil bo'ldi supervisor bo'lib ishlayapmiz. Ishimiz haqida nima deya olamiz? Ishimiz juda ham qiziq, birinchi navbatda. Har kuni har xil yangi voqealar, yangi muammolar, yangi juda yangi narsalar ko'p deb bizda. Endi bizani rayonimiz Mirzo Ulug'bek Yashnobod rayonlari. Bizda endi nima desam bo'ladi, agentlar ishlash strukturasi bor, o'zini yo'nalishi bor. Bizdan ertalab 9 dan rayonni bo'lish shart. Ertalab har kuni majlisimiz bor rayonda. Yig'ib turib, kunlik plani, bugun ish rejasi, qaysi do'konda nima muammosi bor, birinchidan albatta shularni so'raymiz, bilamiz. Muammoli rayon bo'lsa, o'sha yerga to'g'ri o'zimiz boramiz. Agentga yordamlashgani. Agar muammo yo'q, yaxshi bo'lsa, boshqa rahbariyat tomonidan berilgan boshqa ish bilan shug'ullanamiz. Ya'ni agentlar bilan har kuni ertalab o'zingizni ko'rasiz. Har kuni ertalab ofisdami? Yo'q, rayonda. Har kuni har bitta agent rayonda yig'ilamiz. Ya'ni ko'chada yig'ilib. Ko'chada yig'ilib, o'zi yig'ilgan joylarimiz bor. Ertalabdan yig'ilib, birinchidan post materialni tekshiramiz, formasini, nima muammosi borligini, kunlik planini hammasini so'rab, keyin o'sha yerda gaplashib maslahatlashib, keyin hamma rayonga tarqaladi. Formasi bo'lmasa-chi nima bo'ladi? Endi imkon qadar kiyishadi. Forma bizga almashtirib berilish uchun berilgan. Kepka, forma, ryukzak, obyezatni hamma narsa bor. Bu endi ichki nizomda yozilgan. Ichki nizomda yozilgan. Endi nabodo kimdir uni nima qilmasa-chi, kiymasa-chi nima bo'ladi? O'y, birinchi ogohlantiriladi, ikkinchisi shtraf qo'yiladi, keyingisida chora ko'riladi. Bizaga endi tartib menimcha jonib keladi hammaga, chunki formamiz zo'r, sifatli. Firmamizning bilemasi bor o'zini. HR tarafdan qanaqadir bir. HR tomonidan bizda oxirgi 2 oy ichida juda ko'p yengilliklar bo'ldi, o'zgarishlar bo'ldi. Bular birinchi navbatda agent ketishi kelishini aytsak bo'ladi. Oldimizda agent ketagan bo'lsa, to'satdan etalardi u narsa. Misolchi oylik tushish yoki boshqa tomonlarga sal muammo bo'lib qolishi mumkin. Hozirgi kunda har misol haftaning boshida 15 kunlikda telefon qilib obyezatni so'ralyapti. Sizda komandangiz to'liqmi, ketadigan bormi, yo'qmi? Yo'masam yengil yo'q. Bo'l, o'sha narsa ma'lumot kirgizilmadi. Har bitta agent bo'yicha.
bu tomonlama juda katta o'zgarish bor bizda. Ketadigan bo'lsa, ketadigan bo'lsa odam topib berishadi. Abizatni bizda ogohlantiriladi birinchi, buni echarlik ogohlantiramiz. Ular bizga yangi stajyor agentlarni topib, o'rgatib, tayyorlab berishadi. Ishimiz ancha yengillashadi. O'sha agentni olib chiqib, bo'ladi, ishini ko'ramiz, bo'ladi, ma'qullaymiz, siz o'rningizni qo'yib yuboriladi. Hozir uzilish bo'lmaydi ishda. Ha, zo'r. Hozir aytib o'tdilar, ilgari supervisorlar o'zi odam qidirgan, o'zligi olishgan. Hozir demak bu narsani HR yordam beradi. Hozir hammasi HR'larni o'zligi qilishyapti, bizga nomzodlarni berishyapti. Supervisorlarimiz Sirojiddin yoki boshqa supervisor bo'lsa, suhbat qilinadi. HR'lar berishgandan keyin bo'ladi, bo'lmaydi, etilgandan keyin bular tomonidan bizdan ish struktura o'rgatiladi ularga. Qanaqa yo'nalishda ishlaymiz, ish vaqti qanaqa, nima narsaga amal qilinadi, nima narsaga amal qilinmaydi. Hamma narsa aytiladi. O'sha narsaga rozi bo'lman, ishlayman desa, bizga 3 kun yoki 1 hafta davomida tayyorlab berishadi. Undan keyin biz polyaga olib chiqib, polyadagi holatini ko'ramiz. Nimasini tayyorlab berishadi 3 kun sizga? Hop, bizda 3 kun birinchi navbatda ish vaqti, oyligi, hammasi unisi rozi bo'lganidan keyin struktura yo'nalishimiz bor o'zimizdan. O'zim shagov 8 qadam degan anaqalar bor. Do'kon kirganda qanaqa muomala qilinadi, nima deyiladi, nima SKU sotilinadi bizda, nima mahsulot o'zi. Bir xillar keladi, nima mahsulot sotishini bilmaydi. O'shalarni hammasi o'rgatib, tushuntirib, bizdan oldimizga kelganda ani bilmasdan turmaydi, hamma narsani bilib, polga chiqib ishlashga tayyor turadi. Bu tomonlarni ancha chunki agar HR'lar shu narsani bizga o'rgatib berishmasa, biz yana 1 hafta vaqt yo'qotamiz. Bizdan suvdamizga katta ta'sir qiladi bu narsa. Mana shu tomonlarni bizga yutug'i katta juda. Demak o'sha o'zgarishlar ijobiy o'zgarishlar bor ichki tarafda. Ancha o'zgarish katta. Zo'r. Rahmat sizga. Avvalambor assalomu alaykum ustoz. Bizning kompaniyamizga kelganingizdan tashrifingizdan juda ham xursandman. O'zim faoliyatim bo'yicha qanaqa qilib HR kursiga kelib qolganimni qisqacha aytib o'tadigan bo'lsam, bizda hozir hech kimga sir emas, davlat tashkilotlarida juda ham katta sakrashenie ketyapti, qisqarish. Ya'ni u ham yaxshilikka, davlatimiz rivoji uchun. Men ham xuddi shu nima sakrashenyaga tushdim. Oldindan 5 yil davomida jil kadr bo'lib ishlaganman va bitta bo'limda ishlaganman. Keyin bu narsadan to'g'ri qaror qabul qilishga, o'zimni ustimda ishlashga va rivojlanishga qaror qildim. Shuni orasida internetdan sizni reklama chiqib qoldi 4-chi mavsum va aytdim, o'zimga qaror qildim. Men yangi kadrga hikmat, yangi yo'nalishni o'qiyman va yangi bilim olaman. Buni sinab ko'raman dedim. Kursizga yozildim, bordim. Kursdan olgan bilimlarim bu nima ekan? Oldin dokumentlarni format qilar ekanmiz, faqat hujjat ishlari bilan qolib ketar ekanmiz. Ma'lum darajada xodimlar bilan ishlamas ekanmiz. To'g'ri u yerda bo'ladi, kasab uyushmas degan narsa bo'ladi. Ularning ishi alohida bo'ladi, kadrniki alohida bo'ladi, lekin HRda hammasi menga juda ham yoqqan tomoni nima bo'ldiki, xodimlarga yaqinroq bo'lamiz, ularni yaqinroq taniymiz, ularni nima xohlashyapti, qayerda o'sish kerak, ularga nima imtiyozlar kerak haqida hammasini yaxshiroq bilsa bo'ladi, o'rgansa bo'ladi. Keyin kursdan nimalar oldik? Endi kursda o'qiganimdan keyin kadrlar vik bu boshqa narsa, HR umuman boshqa narsaligini anglab yetgandan keyin sekin-sekin HR-likni to'pdan o'rganishni boshladim. Va kompaniyada shu orada Gulshoda bilan nima qildik? Uchreditelimiz bilan birga o'qigandilar, shu yerga kelish nasib qildi alhamdulillah. Bunga sabab endi bu tez faoliyat boshlaganimizdan keyin shu Gulshoda bilan birgalikda tizimlashtirishga tushganimizdagi eng oson, eng hozir aytib o'tdilar, ishga olish tizimi, adaptatsiya tizimidan tashqari men nima aytmoqchiman, bizda ertalabki tartib juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan, ya'ni har kun kelinadi hamma ishga, ofisda bo'lgan vaqtdan keyin men chiqaman 9:30 gacha hamma ishda bo'lgani yo'qini tekshirish kerak bo'ladi. Agar kimdir kelmasa yoki mazasi bo'lmay qoladigan bo'lsa, o'zini o'sha o'rus strukturamizga asosan o'zini birinchi rahbaridan javob oladi va o'sha rahbar soat 9:30 gacha kadrga ruxsat aytib qo'yish kerak, shu xodimim ishga kelmaydi dedi. Ya'ni yangi tizim qildik. Yangi tizim o'rnatganmiz. Ishda javob olish va ishda bo'lish vaqti tizimi. Kim keldi, ketdini qanaqa qilib nazorat qilasizlar? Qanaqadir tizim, ya'ni sistema yo'lga qo'yilgan. Atpichatka palis bor. Axranada turadi. Undan tashqari mana talon qildik chiqish talonini ketib o'tganda bo'lim boshlig'i qo'yib qo'yadi. Kadr qo'yib qo'yadi, keyin axranaga berib shunda chiqib ketadi. Agar ish vaqtiga kelganda biron-bir holat bo'lib qolsa, ishdan javob so'rash kerak bo'lsa, lekin ishga kelgungacha vaqtgacha agar biron-bir narsa bo'lsa, ish issiq jonmiz. Kela olmaydigan bo'lsa, o'r strukturasi asosida birinchi rahbardan javob so'raydi. Birinchi rahbar kadrga
aytib qo'yadi, shu xodimim kelmaydi yoki 2 soatga kech qoladi va jamlanib bu ma'lumotlar moliyaviy masalalar bo'yicha direktorimizga hisobot beriladi. Bu protsess har kuni davom etadi. Shunga xodimlarimiz juda ham tartib bilan shu qoidaga rioya qilishadi. Demak, ilgari bunaqa tizim bo'lmagan-a? Bu yangi o'ylab topdingiz bu tizimmi? Hozir solishtirsa qanaqa bo'yapti, masalan, shu ishga kelish, kech kelish ko'rsatkichlari oldingiga qaraganda qanchaga kamaygan? Men o'zim kelgan faoliyatimni aytsam, ishga kech qolish juda kamaydi. Boshida bir oy oralig'ini oldigan bo'lsak, ishga kech qolishman, yo'lda men ushlanib qoldim degan holatlar kamaydi, chunki har kuni bir xil vaqtda aylaniladi, har kuni bir xil vaqtda so'rov bo'ladi. Davlat tashkilotida ishlayotgan ajal kadrlar bo'ladigan bo'lsa, o'zlarini faqat shu holatda, ya'ni xodimlarga kirishdagi hujjatlarni rasmiylashtirish va chiqishdagi hujjatlarni rasmiylashtirish bilan yoki umumiy topshiriqlarni bajarish bilan cheklanib qolmasdan o'zlarini ustida ishlashlarini, ya'ni o'z izlanishlarini, HR kursida o'qishlarini, yangi yo'nalish, yangi soha bilan tanishib, o'zlarini ustida ishlab, ko'proq odamlarga o'sha bilimlarini ko'proq odamlarga manfaatliroq bo'lishlarini tavsiya qilgan bo'lar edim. Demak, kadrda ishlagan odam HR ham o'rganishi mumkin demoqchisiz. Mumkin, albatta. Ya'ni unaqa o'zida xohish, o'qishga nima bo'lsa, o'sish birinchi o'rindagi o'zidagi o'sishni bilsa, qaytam yaxshiroq bo'ladi, chunki kadrda baribir legal tomon ko'proq bo'ladi. Ham HRni o'rgansa, xatolar kamroq bo'ladi deb o'ylayman. Bu mening shaxsiy fikrim. Juda yaxshi bir insight bo'ldi. Men o'ylayman, mana misol uchun kadrda ishlayotgan, lekin HR o'rganmoqchi bo'lgan xodimlar bo'lsa, bemalol kelib bizda ham o'qishligi mumkin. Bir yana qo'shimcha qilib aytmoqchiman, agar siz kadrovik bo'lsangiz va HR yaxshi o'rgansangiz, ish topishdan siz xudo xolasa qiynalmaysiz, biz sizga o'zimiz ish topishga yordam beramiz. Inshaalloh. Xudo xolasa. Bunga men nima misol bo'laman. Balki siz hali kursni bitirmasdan oldin sizni ish bilan ta'minlashadi boshqa o'qiyotgan kompaniyalarni o'zi. To'g'rimi? Biz shunday oddiy kadrlikdan agar o'qib o'qiydigan bo'lsa hech qanaqa qiynalmasdan avvalosi o'sha yerda o'zida o'qish jarayonini o'zida ish topishlari mumkin. Bunga men misolman, Kozimxon To'rayevni kursida o'qib yurgan vaqtimda hamsa qisqarishga tushganman, lekin kursida o'qib yurgan davrim o'zida Gulshodaxon bilan tanishib qoldik, fikrlar almashdik, ular meni ishga nima qildi? Bu kishini bilimi, darsga javob berish masalan menga o'zimga yoqdi. Keyin o'sha vaqtda o'zida korxona rahbariga tavsiya qildim. Bu kishi o'sha ish izlayotganini aytgandi. O'sha darsdan chiqib suhbat qildik va сразу bu kishini o'zimizga oldik. Juda ham rahbar ham bundan hozir o'zlari ham aytadi, o'sha kursingizdan natija olgani ham bu kishi kadrni biladi. HR bilan biz birgalashib, ya'ni bizda yangiliklar bo'ldi-da. Shuni evaziga protsessimiz tezlashdi, jarayonimiz tezlashib ketdi. Ikki kishiga bu juda ham oson, masalan, birgalikda ham fikr bo'lib, bir-birimizni tilimizni tushunishimiz, yo'lga qo'yishimiz oson bo'ldi. Juda ham zo'r networking, lekin biz guruhimiz, qizlarimiz aktiv, juda ham yaxshi ustozlar, juda ham hamma jamoa yig'ilgan. Biz o'zi 4-chi mavsumda ham shunaqa yaxshi aktivli ishtirokchilar bo'ldi. Sizni o'zingizdan men, ya'ni speaker sifatida yoki dars beruvchi sifatida shuni sezdimki, siz qay bitta ancha yillik tajribaga ega bo'lgan odam deb o'zingizni tutib, ko'p savollar berib, ha, bemalol dars jarayoniga kirish oldim. Chunki sizda dars o'tishingiz juda ham erkin bo'ldi, cheklov bo'lmadi. Hamman fikrini oxirigacha eshitasiz, misol uchun noto'g'ri, noo'rin bo'lsa ham o'sha bilan bemalol bo'ldi-da. Bilim olish o'sha siz hamma savollarga to'g'ri javob berganingiz hisobiga ham ruhlanib, yana qayta o'qib, o'sha nima bo'ldi, kirishimli bo'ldi. Juda yaxshi. Unga rahmat. Bu narsalarni ko'rganimizdan biz o'zimizdan xursand bo'lamiz. Endi bu shaloqni siz aytdingizki, biz bir qancha yangi formalar qildik, yangi raketalar qildik deysiz. O'sha narsani real misol uchun nima qilindi, ko'rsatib bera olasizmi? Assalomu alaykum. Mening ismim Muxlisa. Shu firmada, Dara Elite firmasida Toshkent shahar bo'yicha savdo menejeriman. Bu tashrifingizda men juda ham xursand bo'ldim. Avvalambor korxonamizga xush kelibsizlar. Sizlar bilan birinchi marta ko'rishib, yuzma-yuz ko'rishib, gaplashib turibmiz. Bizani korxonamizga kiritilgan o'zgarishlarga kelsak, ayniqsa HR tizimimizda ishga qabul qilish jarayonlari va adaptatsiya anaqa muddati savdo xodimlarimizga o'rgatadigan
menedjerlarga o'rgatadigan, supervizorlarimizga o'rgatadigan har bitta punkt, har bitta bo'lim, hamma ishlash jarayonlarimizga buni katta ta'sir bo'ldi. Ayniqsa biz ishga olish jarayonida oldin qiynalardik. Ya'ni har bitta kelayotgan kandidatlarni suhbatdan o'tkazib, ularni hozir filtrlab, bizaga tayyor, bizani sohamizga mos, bizani sohamizga juda ham to'g'ri keladigan tajribasi bor, bilimi bor, ishlashga qiziqishi, layoqati bor. Hozir anaqalarni xodimlarni bizga yetkazib berishyapti. Bu narsa juda ham oson, hozir kak sistema de, bir so'z bilan aytganda soatda ishlayapti. Ya'ni boshidan bu narsani filtrlab va u xodimlarni yoshi, savdo bo'limidagi rayonni ularga to'g'ri kelishi, bizani ish vaqtlarimizga to'g'ri kelishi, berayotgan oyliklarimizga to'g'ri kelishi, absolyutno hamma sferada mos kandidatlarni bizga to'g'irlab berishi va bizga tayyor holatda shunday suhbatga, intervyuga keladi. Biz ular bilan kerakli savollarni, kerakli sohalarda gaplashamiz va protsessimiz 60-70%ga o'zgargan, ancha yengillashgan. Oldin savdo agentlarimiz kamligidan planga chiqishga yoki bo'lmasam o'sha rayonga yarasha o'zini plani bo'yicha savdo qilishga yoki supervisor kerak bo'lsa ularni o'rnalariga ishlab berishgan. Hozir bo'lsa bizani zaxiramizda kerak bo'lsa tayyor, ishga chiqishga tayyor, bizani sohamizni, sistemamizni yaxshi biladigan agentlarimiz bor. Bu biz uchun katta yutuq, logistika bo'limizda ham xuddi shunaqa. Oxirgi 2 oyda shu o'zgarishlarni bo'lishi butun korxonamiz hozirgi faoliyati uchun va kelajakdagi faoliyati uchun ham menimcha juda katta yutuq bo'ldi. O'sha kursda 2 kun dars bo'lib, 1 hafta amaliy praktika berganingiz, o'sha vaqtida vazifalar berilganligi, uni tekshirish jarayonida masalan bizga shunaqa bilim berdingizki, biz tajribada uni bemalol qo'llay oldik. Ya'ni noldan boshlab yoza oldik-da, yozib chiqdik. Mana shu ham zo'r narsa bo'ldi. Esimizda qolishi ustimizda ishlashimiz ham juda yaxshi bo'ldi. Real qo'llay oldik-da tajribada. Ya'ni dars bo'ldi, darsdan keyin berilgan vazifani kelib qo'llash bu esda qolishga, tatbiq qilishga, darsingizni yana ham chuqur tushunishga nima bo'ldi. Va shunaqa bilimlar berildiki, biz masalan real qo'llay oldik-da bu narsani. Ko'pchilikda masalan amaliy bilimlar bo'lgan bilan amaliy qo'llashga qiyinchiliklar bo'lishi mumkin. Masalan, bilim yetishmasligi mumkin o'sha bunaqa bo'lmadi. 100% masalan noldan boshlab qila oldik deyman, mana shu narsani qo'llay oldik. Shunchalik tartiblari chiroyli tushuntirildi. Bo'lmasa, mana kompaniyaga kelgandan keyin qanaqa o'zgarishlar bo'ldi, qanaqa misol uchun formalar yoki qanaqa shablonlar ishlab chiqdinglar va bu qanaqa tatbiq qilinmoqda o'sha haqida ozgina tushuntirib bersiz. Kompaniyamiz missiyasini yozdik. Masalan, har qultum va har parcha bilan ko'proq tabassum hadya qilish. Zo'r, demak bu salqin ichimliklarni sohasida ishlashinglarni bildiradigan. Bildiradi. Okay. Kompaniyamizning oliy maqsadi har qanday qarorimiz yoki harakatimizda Robbimizni rozi qilish va mijozlarga yuqori darajada xizmat ko'rsatish. Buni har bitta xodim, korxonaning xodimiga biz yig'ilish qilib, prezentatsiya qilib tanishtirdik. Bu уже bizani burchagimiz shakllanyapti hozir. Har bitta xodim o'qishi, ko'rishi. Zo'r. Demak, xodimlarga ham bu narsa tatbiq, ya'ni tushuntirildi, bular ham bilishadi. Raqobatdoshlikda ustunlik tomonimiz bizaniki brendda korxonamizani o'sha bizani o'sha mahsulotimiz ham faxr hissini uyg'otadi har bitta xodimda. O'sha brendimizga asosiy nimasi ustunligimiz brendda. Maqsadlarimizni yozib chiqdik. O'sha 1 yillik maqsadlar, smart maqsadlarimiz, kuchli, eng kuchli, ya'ni qadriyatlarimizga mos eng zamonaviy sotuv ilmini mukammal egallagan jamoani 1 yilda shakllantirish. Bu yerda HR tizimi bo'yicha o'zimizga maqsad qo'yganman. Zo'r. Shu yerdan bittasini aytadigan bo'lsak, masalan, bizga biriktirilgan hududni 100% egallash, hozirgi ko'rsatkichimiz 75%, shu 2023 yil oxirigacha 90%gacha oshirish. Ya'ni hozir 4600 ta do'konlarimiz bo'lsa, yilda oxirigacha 5,5 ming ta do'konni, demak, biz ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Buni bo'lganda bizda hozir 40 ta agent bor. Har bitta agent bir oyda hech bo'lmasa 3 tagacha yangi do'kon qo'shish kerak bo'ladi. Buni o'zlariga hammasiga tushuntirdik. O'zi odatda ular 8 ta 10 tagacha qo'shishgan, 3 ta qo'shish ularga hech qanaqa
muammo emasligini anglashdi. Ya'ni ular o'sha harakati bilan kompaniyamizning maqsadiga, oliy maqsadiga o'zini hissa qo'shayotganini, ya'ni har bitta xodim o'zini muhimligi borligini his qilishdi-da. Mana shu orqali har biri tanishdi. Zo'r. Demak, misol uchun bitta misolda oladigan bo'lsak, 75% dan 90% gacha chiqarishdik, hududni qamrab olishdi. Distributsiya sohasi bo'lganligi uchun. Demak, buni siz pastga tushirdingiz har bitta targ'ov agentiga. Sotuv agentiga demek o'ziga yarasha KPI'ga bu narsani qo'shib qo'ydingiz. Ya'ni nimaga maqsad kerak desa, o'sha maqsadlar, ya'ni smart maqsadlar pastga tushib, har bitta xodimga, ya'ni KPI bo'lib qo'yilishi uchun. O'shanda har bitta xodim o'zining vazifasini, KPI'ni bajarsa, kompaniya o'zining maqsadiga erishishi mumkin. Zo'r. Bu bizning qadriyatlarimiz. Barcha ishlarimizni iste'molchilarni inobatga olish, okay, ya'ni demak, klientlarning mijozlarini, kuchlarini jamlash va tezkor natijalarga erishish. Jamoaviylik, ishga ishtiyoq va xarishda ustunlik, yaxshi sifatli xizmat ko'rsatish va biznesga o'zimizdek qarash, ya'ni vavlechonnost bo'lsin deganlar va milliy qadriyatlarimiz asosida yo'l tutish. Ajoyib. Buni keyin ochib chiqdik. Yana ham aniqroq bo'lish uchun mana bu yerda 6 ta asosiy qadriyatimizni yoyganmiz. Yana ham o'sha nimalarga ko'proq ahamiyat berishlari kerakligini. Zo'r. Ya'ni ilgari qadriyatlar bo'lmagan, ularni ham ishlab chiqdik. Qadriyatlar bo'lmagandi, qadriyatlar ishlab chiqdik. Hozir xodimlar bilishadimi buni? Bu yerda bilishadi. Urug'ga ham, kanalga ham hamma joyga tashlaganmiz, yig'ilishlarda ko'rsatganmiz. Bu bo'yicha katta proyektim bor. 2-etajda hozir ko'rsataman. Katta o'sha kompaniya burchagi hosil qilinyapti. O'sha joyda buyurlar tayyorlanadi. Yozib bilib qo'yamiz. Ajoyib. Ya'ni kompaniyaning qadriyatlari nima kerak deyilganda, har bitta xodim, ya'ni qadriyat bu tamoyil asosida biz maqsadlarga erishishda mana shu tamoyillar bo'yicha yuramiz. Mana shu narsa bizani birinchi, ya'ni yo'l boshchi bo'lishga bizga yordam beradi degan maqsadda kerak qadriyatlar. Yaxshi. Masalan, o'sha biz bir oilamiz. Har bitta xodim bizani oila a'zomiz deganda ko'pchilikda bunaqa qadriyatlar asosida nima qilmaganda, men o'zim kirishga g'alati bo'lganman. Siz psixologsiz, sizga oson aytish deyishgan, noto'g'ri tushunishgan. Hozir bu yerda masalan o'z fikrini ochiq ifodalash, chunki masalan siz har biringiz bizning oila a'zomisiz. Sizning fikringiz bizga muhim deb aytayotganimda, endi ya yengilroq bo'ldi. Bitta o'zim bo'lmay qoldim-da, oq ko'ylak kiygan bitta o'zim edim. Shunaqa. Endi har bitta xodim o'zini tanishib chiqadi. Bu tashkiliy tuzilma tuzib chiqqansizlar. Ya'ni ijrochi direktor bor, sotuv bo'limi, marketing, moliya, ta'minot, HR. HR bo'limi. Ahvol bor. Qo'riqlash bo'limi. Zo'r. Bu ham bo'lmagan gap. Bo'lmagandi. Mana shu bo'yicha kim qayerda turgani, kimga murojaat qilishi, o'sha bo'lim boshliqlari tanishtirildi, tushuntirdik. Hozir bu yerda sxemasi bo'lsa, bu yerda ism yozuvlari bilan, masalan, welcome training qilgan vaqtimda, yangi kelgan xodimni ham adaptatsiya vaqtida, masalan, o'sha tanishtirmoqchiman, qaysi bo'limga tushayotgan bo'lsa, bo'lim boshlig'i kim, ish vazifalari, mana shuni biz video ko'rinishida ham qilmoqchimiz shu jarayonda. Ikkinchi yaxshi tarafi, misol uchun, yangi kelgan xodim ham buni ko'radi-da, o'zi bizda qanaqa funksiyalar bor ekan, qanaqa bo'limlar bor ekan. Buni keyingi etapida misol uchun nima qilishingiz mumkin? Sotuv bo'limida kim borligini qo'yib, rasmini ham qo'yib qo'yishingiz mumkin. Ha, shunaqa qilmoqchimiz. Keyin o'zimiz uchun ishlab chiqilgan edi. Bitta ekranda уже hamma xodimlarning ism familiyasi, qanaqa ko'rinishi hammasini bilish mumkin. Demak, bu yangi tuzilgan anketa. Aynan haydovchilar uchun. Haydovchi ekspeditorlar uchun. Nima uchun anketa kerak ekan o'zi? Ishga olish tizimida. Bizga umuman qaysi jihatlarga ahamiyat berishimiz kerak? Bizga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni bilib olish uchun ham kamroq energiya sarflaymiz, kamroq vaqt sarflaymiz, shunga ko'ra saralab olamiz. Kerakli nomzodlarni tanlab olishimiz uchun. Ya'ni o'zingiz vaqt ketkizib, anketa bo'lmasa, uni chaqirasiz, suhbatlashasiz, keyin ha, mana bu jihati bizga to'g'ri kelmas ekan deysiz, sizning vaqtingiz ketadi, uni vaqti ketadi. Undan ko'ra anketani yuborasiz, elektronni to'ldirib yuboradi. O'sha bo'yicha qaray sizga to'g'ri keladimi yo'qmi? Faqatgina to'g'ri keladigandan keyin taklif qilishingiz mumkin. Taklif qilamiz suhbatga. Zo'r. Ya'ni anketani yana bitta plus tarafi, xohlagan siz o'zingiz xohlagan savollarni so'rashingiz mumkin. Misol uchun saralashda sizga nima muhim? Uni xohlayotgan oyligi muhimmi, muhim emasmi? Ba'zi holatlarda bo'ladi. Misol uchun hamma intervyudan o'tgandan keyin so'rayotgan oyligi sizga to'g'ri kelmaydi, keyin yana boshqatdan boshlashga to'g'ri keladi. Da. Albatta o'sha savollar misol uchun boshdan so'rab bilishingiz mumkin sizga to'g'ri keladimi yo'qmi? Ha, qancha muddatda ishga chiqa oladi yoki sudlanganmi yo'qmi? Juda yaxshi. Ichimlik ichadimi yo'qmi?
Ya'ni bu haydovchilar uchun juda ham muhim bo'lgan narsa. Qolasin. Bizga B kategoriyaliklar kerak bo'lgani uchun aslida ko'pchilikda B bo'ladi. B orqali ham e'lon berganimizda murojaat qilishadi-da. Menda B bor, ishlasam-chi, tajribamda bo'lsa-chi, lekin biz bu yerda asosan o'sha B sini belgilasa, B siga qarab tanlab olamiz. Zo'r. Ya'ni ko'rib turganlar uchun ham bir insight, ishga olish tizimida juda ham muhim. Ya'ni yaxshi qulaylik yaratadigan narsa bu o'zingizni kompaniyangizni ichki anketasi bo'lishi, ya'ni ishga olish anketasi bo'lishi. O'sha orqali birlamchi saralashda ancha vaqtingizni tejab qolishingiz mumkin. Keyin o'sha real nimada bo'lgan, kasallik to'g'risida ham bizga ma'lumotnoma so'raymiz. Narkologik dispanserda nimada, chunki o'sha bizda bo'lgan. Ya'ni ilgari so'ralmagan bo'lsa, keyin kasal chiqqan. O'chatda turib keyin ishlayotgan holatlari aniqlangandi. Zo'r. Reja qo'yganmizda o'zimizga ishga olish tartibimizni, mana shu narsa polimizda ishga tushib bo'ldi o'zi. Bo'lim boshliqlaridan ariza olamiz. Qaysi bo'limga qancha vaqt ichida qanaqa xodim kerak, u arizani to'ldirib beradi. Nima qilganimizdan keyin uje tarmoqlarga, ijtimoiy tarmoqlarga e'lon berishni boshlaymiz. U yerda to'liq ko'rsatilgan bo'ladi, o'sha soft skill, hard skill, ya'ni o'sha nimalari, shunga qarang. Keyin rezyumidan saralangan nimalar bilan telefonda suhbat o'tkazamiz. Telefon suhbatidan o'tgan xodimlarni, nomzodlarni suhbatga, jonli suhbatga taklif qilamiz. Bizda qabul kunlari belgilandi. Boshida har kuni ham nima qildik. Hozir endi uje ishga tushirib oldik, seshanba, payshanba kuni suhbat kuni. Tartibli. Tartibli. E, vaqtlarini ham aniq aytamiz. 9:12 gacha, 2:00 gacha. Zo'r. Shunaqa qilib qo'yganmiz. Hozir o'sha suhbatda har bitta lavozimga mo'ljallangan anketa to'ldiriladi. Undan tashqari qo'l qo'yadigan hujjatlarimiz ham bor. Agar ular ispitatini so'rovga chiqadigan bo'lsa, tayyor nima qilib tayyorlab qo'yganmiz. Suhbatni kim o'tkazadi? Suhbatni men, keyin Gulxayim o'tkazadi. Kechani o'tkazadi, keyin bo'lim boshlig'i qatnashadi suhbatda, bo'lim boshlig'i HR. Yaxshi. Bular suhbatdan boshqa yana qanaqadir testlar yoki bir ish jarayonida? Da, real case'lar ham so'rayapmiz. Ishlatib ham real vazifa ham beramiz. Masalan, ekspeditorlikka qo'yib yuboramiz, haydovchilarga kerak bo'lsa, bir marta obedgacha masalan chiqib kelishi, ko'rishi ishni. Da. Shu biriktirgan holatda real case ham so'raymiz. Nima bilan? Mentor bilan birgalikda. Da, ustoz bilan birgalikda, o'sha shoferlar bilan birgalikda chiqib keladi. O'zi o'sha yerdan ham ma'lum bo'ladi, ishlaydimi, ishni ko'radi, ishlaydimi, ishlolaydimi, ishlolmaydimi, o'zi aniq bo'ladi. Hozir ichida suhbatimiz davomida aytdingiz, ilgari doim yetishmovchilik bo'lgan haydovchilarda, ekspeditorlarda, lekin hozir ya'ni o'rinlarni to'ldirib, rezervda ham shakllantirib qo'yganmiz. Qachon bizga kerak mana shu desa chaqiryapmiz. Yana bir vaqt o'zida 3-4 ta saralab xohlagan xodimimizni chaqiryapmiz. O'sha bizda bor. Bizani hududimizga yaqinda yozib olganmiz. Suhbatimizni telefonda yozgan vaqtida to'ldirib beradi anketani. Yashash manzilini so'raymiz, yoshini so'raymiz, pravasini so'raymiz biz. I bizda masalan mana shu ofisimizga yaqin hududlarda bo'lsa, ularga qulay bo'ladi bizga. Qatnash qiyin, chunki kech qolish mumkin ishda. Shuning uchun o'zimiz xohlagandek saralab olyapmiz xodimlarni. Menimcha hamma rahbarlarning orzusida rezervda xodimni turishi. Ya'ni xohlagan payt chaqirilsa, xodimni kelishi, chunki ko'pincha bunaqa bo'lmaydi. Shunaqa bo'ladi. Ko'pincha hali e'lon berish kerak, qidirish kerak, ungacha u odam ketib bo'lgan, ochilib yotadi, vakansiya ishga ta'sir qiladi. Bu juda yaxshi. Masalan, hozir biz agentlarni to'ldirdik. O'tgan oyda bizda vakant bo'ldi. Agentlarga 4 ta agent qo'ygan bo'lsak, adaptatsiyaga chiqarib olgan bo'lsak, masalan, men 2 kishini merchantlarga qo'shganmanda, ularni bir haftada bir marta o'qitishni tashkil qildik bu yerda. O'zi sotuv bo'yicha agentlikka tayyorlaymiz, rezervni shakllantirgan holatda. Merchantlarda o'tkizganimiz sababi, ular bir oy davomida merchandisingni o'rganadi, ishni ko'radi. Oylik oladi, bepul o'tirmaydi, masalan, kutib nimandiram rezervda. Mana shu narsa ham yaxshi, keyin o'zimizdan olib birdan agentlikka chiqaramiz degan planni yo'lga qo'ydik. Uje endi boshlandi bu narsa. Ya'ni etapda birinchi merchandiser bo'lib ishlaydi, keyin sotuv agenti bo'lishi mumkin. Agentlikka o'tib ketadi. Ko'chadan olmagan holatda, именно bizani mahsulotni biladigan, bizani mahsulotini nimasini ko'rgan, shuni merchandisingini qiladigan insonlarni olsak, bizga tayyor kadr. Juda ham vaqtimiz ham ekonom bo'ladi. Zo'r. Juda ham yaxshi. Mana sotuv agentlariga trening o'tkazib turamiz deylik, kim o'tadi bu treningga? Hozir supervisorlarimiz bor. Supervisorlarni o'zlariga o'tkazamiz. Keyin masalan o'zimni planim bor.
hali rahbarimiz ko'rib chiqadi. Bizda hozir sezon bo'lganligi uchun sentyabrgacha o'qitish tizimlari to'xtatildi. Bizda zavoddan kelib dars berishadi sotuv bo'yicha. Oktyabrdan ishga tushadi u. Ungacha biz tayyorlayapmiz. Keyin HR'larning o'zi ham boshqa sohalarda dars berishligi mumkin. Yaxshi. Boya suhbatimiz davomida aytib o'tdinglar mana KPI tizimini. KPI tizimini joriy qilgandan keyin samaradorlik 40% ga oshdi degan ma'noda. Nimani samaradorligi oshdi? Ya'ni sotuv oshdimi yoki? Sotuv. Sotuv 40% ga oshdi. KPI to'g'ri joriy qilingandan keyin. U KPI kimga joriy qilindi? Masalan, hozir har bitta haydovchida kelgan vaqtida mana tushuntiramiz KPI tizimimizni. Ularda masalan boshqa ko'pchilikda savol berdi. Masalan, boshqa korxonaga borsak, 1 yil ishlasak, 2 yil ishlasak oyligimiz oshadi. Bizda masalan aytganmiz, o'sha minimal summa qanchadan qanchagacha masalan bonus tizimida oylik olish mumkinligini o'sha haydovchining harakatiga bog'liq. U yangi kelganda 1 oylik bo'lsa ham, o'sha tajribasiga 5 yil ishlaydigan xodimchalik oylik olishi mumkin. O'zining ishtiyoqidan kelib chiqqan holatda mana o'sha standartlarimizda bu tozalik, remontiga yaxshi qarashi har kuni davomatiga masalan 1 million qo'shib beriladi. Undan tashqari masalan o'sha sistemasi yaxshi. Bu demak, bunga fikserini, ya'ni bonus ajratilgan. Oylik, fikserini oylikdan qo'shimcha yana bonus ajratilgan. Bonus ajratilgan. Ya'ni qilingan o'sha misol uchun, ha, natijalarga qarab o'sha bonus beriladi. Bonus beriladi. Zo'r. Ya'ni bittan shu narsani ko'rishimiz mumkinki, KPI tizimi to'g'ri joriy qilinsa, mana hozir aytganlaridek, ilgari KPI tizimi bo'lmagan, masalan, dastavkaga, ekspeditorlarga faqatgina sotuvga bo'lgan. Lekin u KPI tizimini to'g'ri joriy qilib, masalan, dastavchilarga ham bog'langandan keyin sotuv 40% ga oshdi. Oshgan. Bu juda ham zo'r ko'rsatkich. Anu Hanner mebelga borganimizda ilgari o'sha mebel ishlab chiqarishadi bular. Ya'ni mebel ishlab chiqarganimizda ilgari fikserini oylik berilardi, sekin qilinardi deydilar. Hozir har bitta qilgan o'sha spalni mebeliga bonus beramiz deydilar. Ilgari misol uchun 60 ta bo'lsa, hozir 120 20 talarga chiqdi dedilar. Ya'ni odamlar ironchi borchi tezroq qilish harakat qiladi, chunki qancha ko'proq qilsa, shuncha ko'proq pul oladi. Endi fikser minni to'laganingizdan keyin odamlar bemalol ishlasa ham xuddi shuni oladi. O'shaning uchun bunaqa zelni ishlada, ishini o'lchash imkoni bo'lgan ishlada KPI tizimini joriy qilish yaxshi natija beradi. Bizda ham masalan 1 oy bo'lgan yo'q, bitta haydovchimiz hozir o'zi 5 yillik, 6 yillik, masalan 3-4 yillik haydovchilarda 3 xotka deymiz-da, endi 2 raund qilsa 3-chi xotkasi masalan bonusga yoziladi-da u kishiga oylikka. Harakat qilyapti, o'sha oylik yaxshi olish uchun 3 raund qilishga ham. Mana moliya sifatida hozir etos savdo 40% ga oshdi deb. Xarajatlar nech foizga oshdi? Masalan, chunki hozir endi bonus tizimi qilganingizdan keyin tabiiy oyliklar ham oshishi mumkin, to'g'rimi? Nech foizga oshdi primerni? Ya'ni savdoni ko'rsatkichi 2 barobar nimaga qaraganda? Xarajatga qaraganda. Ya'ni xarajat 20 bo'lsa, savdo 40. Ya'ni bu holatda bu kompaniya uchun ko'proq foyda keltiryapti. Endi bu boshlanishi bo'lgani uchun hozircha biz shunaqa bo'lib turibdi. Endi kelajakda yana qilinish kerak bo'lgan rejalarimiz bor. Ularni bugun savdoni ko'tarmoqchimiz. To'xolasiz. O'sha rahbarimizni hisob kitobi bo'yicha agar mana shu sistema ishga tushib ketadigan bo'lsa, savdomiz masalan 3 barobar oshishi kerakda. Ya'ni KPI tizimi bo'yicha. Zo'r. Ba'zi odamlar aytadi, misol uchun odamlar nima xolamaydi, ba'zi odamlar kerak emas ortiqcha, o'sha oladiganini olib yuraversin, ortiqcha xarajat harakat qilmasin degan narsa. Bu sizlarda bunaqa narsalar kuzatilmaydimi? Ya'ni odamlarga ishtiyoq bor, ko'proq pul topish. Agar shunaqa bo'lgan, fikservinni oylikka qanoat qilgan, sotuv agentlaridan fikservinni oylik bo'lgan, ma'lum bir summa, o'sha summaga qanoat qilib ishlayotganlar bo'lgan. Hozir unaqa bo'lmadi, chunki fikservinni oylikda nima qilish evaziga qo'shib bonuslarga bo'lib tashlangandi. Ya'ni harakat qilgan inson o'sha oylik oladi. Ishtiyoq ham, uyg'onish ham boshqacha bo'ldi masalan. Shunaqa. Zo'r. Keyin umuman bu yangi tizimlarni kirgizayotganda xodimlar tarafdan qanaqadir qarshilik, norozichilik bo'ldi. O'sha fikservinni oylikka ishlasa, ishlamasa, xoh nima bo'lsa, o'sha oylikka qanoat qilib o'rganib qolgan odamlarda ishdan ketaman, kerak emas, bu tizimlarning ishlamaydi degan joylari bo'ldi. Bo'ldi, ketganlar ham bo'ldimi? Ketganlar ham bo'ldi. Ha. Lekin ko'proq
Qolganlar? Qolganlar ham bo'ldi, lekin bizga yangi nima ham kelyapti? Yangi energiya dedi, yangi qon deysiz-ku? Yangi qon. Yangi qon ham kelib yaxshi bo'lyapti masalan. Shu tizimda birdan ishga tushayotganlar. Demak, insight olishimiz mumkin. Biror-bir o'zgarish kiritganingizda yoqmaydigan, ya'ni bu narsani yoqtirmaydigan xodimlar bo'ladi. Ularning ketishi, demak, bu normal holat. Va ularning o'rniga yangi kelgan xodimlarga bu narsani tatbiq qilish osonroq. Ya'ni eski xodim ketmasin deb juda ham qattiq harakat qilmasangiz ham bo'ladi. Demak, yangi xodimlarga ko'proq nima qilishingiz mumkin. Bitta tajribada bo'ldi. 8 yillik xodimimiz bor edi. O'sha bu tizimga nisbatan, o'sha KPI tizimiga qarshilik qildi. Ketmoqchiligini aytdi. Men o'zimga kirgan suhbatga, masalan, ishdan ketmoqchiman. Chunki oyligi yangi kelgan oylikdan ham kamroq chiqqan edi. Yangi kelgan xodimdan ham kamroq, u o'ziga qabul qila olmadi o'sha narsani. Biz gaplashdik, nima qildik. Keyin shunaqa u kishiga zo'r variant berdi korxona rahbarimiz. Masalan, sen mana shu planni yopsang, shu oy shu KPI tizimi bo'yicha, sen o'zing bor bilimingni, potensialingni qo'llay olsang, men senga o'sha yangi kelgan xodimga yetmagan oylikni ham ustiga qo'yib beraman degan va'dani qilishdi. O'sha xodimni olib qoldik biz. Hozir lekin natijasi kecha ham kirib aytayapti, o'sha supervizori birinchi o'rinda ketyapti deydi. So, masalan, xohladim o'sha xodimni bilimi, tajribasini o'zimizda qolishini. Biz harakat qildik olib qolishga o'sha narsani. Lekin o'sha qila olmaydi-da o'sha narsani. Ha, demak, unga to'g'ri yo'nalish berish kerak. Yana ham qiziqtirdi demoqchiman. Bu bonusdan tashqari o'sha nimamiz, shu bu ish berish uchun qo'lidan kelishini siz unga o'ziga isbotlab bera olasiz, qila olasiz bu narsani. Ozgina harakat qilishingiz kerak. Shunaqa. Zo'r. Ya'ni HR vazifasi ham shundan iboratdi. Hali xodimlar tushkunlikka tushganda yoki men qila olmayman deganda ularni yo siz qila olasiz biz sizga ishonamiz deb to'g'ri yo'lga savorish. Zo'r. Buxgalteriya bo'limimiz. Assalomu alaykum. Men Mamatova Komola, logistika bo'limining logisti hisoblanaman. Operatorman asosan. Ishim operatorlik va bizning mijozlarimizga mahsulotlarimizni yetib borishini ta'minlovchi operatorlik vazifasini bajaraman. Bizda oxirgi yillarda bo'layotgan jiddiy muammolardan bittasi bu biz bilan ishlayotgan mijozlarga tovarlarni vaqtida, vaqti soatida yetib bormasligi edi. Lekin bizning oxirgi bir qach oy ichida KPI dasturimiz asosida ish samaradorligi ancha yuqoriga ko'tarildi. Bu degani nima degani? Biz logistika mahsulotni sifatli tarzda, sifatli yetkazib berishni asosan yo'lga qo'yamiz. Bu degani har bir mijoz bizdan mamnun qolishi kerak. Faqatgina mamnun qolishdan qat'i nazar bizning firmamiz haqida yaxshi taassurotlarga ega bo'lishi kerak. Buni biz qo'limizdan kelgancha harakat qilardik har doim. Bizning vazifamiz buligini shu firma ochilgandan beri qayta-qayta aytib o'tganimizda ham hatto bu narsani o'z yo'llanishiga qo'ya olmadik. Lekin oxirgi mana bu zamonaviy ta'lim tizimi bizga juda ham katta yutuqlarga erishishimizga yordam berdi. Berdi buxgalterlarimiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizlar? Sizlarning kompaniyaga mehmonga keluvdik. Aylanib. Bizda HR kursimizda o'qib ketishgandan keyin qanaqa bir o'zgarishlar bo'ldi deb. HR bo'limi sizlarni qiynashmayaptimi? Yaxshimi? O'zgarishlar bormi? Yaxshi tarafga? Zo'r. Buxgalteriyada nechta odam ishlaydi? Buxgalteriyada asosiy 2 kishi, yana hozir yaqin adaptatsiyada bor 1 kishi stajirovkada bu yerga kelish kerak. Umumiy 4 kishi ishlaydi. Zo'r. Bitta xodimimiz menimcha chiqqan tashqariga. Bu yerda logistika bo'limimiz 2 operator o'tiradi bu yerda. Haydovchilarimizga qarang. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, assalom. Charchamayapsizlar? Tinchmisizlar? Bu logistika bo'limimiz, operatorlarimiz. Logistika bu inbound logistika, ya'ni ichki logistika. Chunki sizlar faqat O'zbekistonda o'zida olasiz, to'g'rimi? Tashqaridan. Logistikani ish qiyin emasmi? Ekspeditorlarni nimasini ham sizlar hal qilasizlarmi? Bu kishi men qaraydi. Ekspeditor, haydovchilar. Ha, qaysi nimalardan yurishi? I hamma nimalarni siz dastavshiklarni ko'rib turasiz, jonli, qatta yurgan. Biz dastavshiklarni, biz shu dastavshiklarga qismda beramiz, qanchadan chiqish kerak degan.
zakazlarimizni kontrol qilamiz. Qancha zakaz chiqyapti? Siz ha boradigan magazinlarga qarab turib qancha uli oladi, abiyomi qancha? Men Proctor'da ishlaganman de, distributors kompaniyasida Proctor'da 2007-yilda, 2007-2008-yilda. Men logistikada emas, HR'da ishlaganman, lekin logistikada bilaman, yigitlar o'tirib qo'y, ota kartani qo'yib chizib turishardi-da, men bu yerdan bu yoqqa boradi, bu yerdan bu yoqqa boradi. Hali optimalni nima bo'lsin, yo'li bo'lsin. Menimcha hozir endi programmalar programmada bor, ko'rib turishadi qayerga boradi. Programmani o'zi chizib bersa kerak. Zo'r. Mana shu hozir sizga telefonimni ko'rsataman. Bu yer endi nima e'tibor bermagansiz, bu yer polni remont bo'ladi-da yaqinda. Remont ishga tushadi. Shuning uchun hali men bu tomondan burchak qilyapdim. O'sha maqsadimiz, missiyalarimiz, o'z telefonimni ko'rsataman. Bu yerda proyekti o'zgaradi. Keyin o'zim ham davolarga ham nimalar qilish mumkin. Stentlar qildik, bizning faxrimiz qilib mana haydovchilar, nimalarga, liderlarni o'sha endi bog'liq nima qo'yib, bitta bir oyda eng yaxshi sotuvchi, eng yaxshi haydovchi qilib, za statuetkalar yasatib, naqa qilib qo'shimcha sovg'alar qilmoqchimiz, shu yerga ilmoqchimiz, shu burchagimizga. Men shu taxta bo'ladi, ko'rsataman proyektni. Endi siz jarayonga men shuncha aytdim, rahbarimizga keyroq kelsa biz pichi уже ulgurardik deb ko'p narsa. Yo'q, o'zi ancha ishlar qilib qo'yibsizlar-ku. Bir kassa, bir supervisorlar xonasi, alohida treninglar o'tsa. Va bizani xona, kadr, ikkalamiz o'tiramiz Gulxayapa bilan. Shu yerda suhbat qilinadi. Mana nimalarimiz tayyorlab qo'yganmiz. Bu kadrlar xonasi ekan. Shunaqa. Yaxshi, xonangiz zo'r. Hali endi nimadan keyin yaxshi bo'ladi. Mana bu yerda hamma joyiga tayyorlab qo'yibmiz. Intervyularni ham shu yerda o'tkazamiz. Da, intervyularni ham shu yerda o'tkazamiz, bo'lim boshlan. Ha. Kim qaysi suhbatga kelsa, shunga nima qilib hujjat taqib qo'yganmiz. Tayyor anketalar. Bizning rasmimiz bor ekan bitta. Da, yaxshi zo'r. Hamma yo tartibli, yaxshi. Zo'r. Biz juda xursand bo'ldik. Sizlarni ko'rib. Ikkamiz ham bir xil. Men bu kishincha ishini hali buncha bilmayman. Endi kadrda ishini dokumentatsiyasi, lekin men bemalol bir-birimizni nima qila olamiz-da, podjishka qilib dedim. Yo'q. Rahmat. Surojdi mana sotuvda distributorlik kompaniyasida ko'p mana shunaqa muammo bo'ladi. Ya'ni planni rejani qo'yganda sotuv bo'limi yoki sotuv agentlari aytishadiki, bizaga deyshadi, juda ham ko'p katta rejalar qo'yibsiz, bajarilib bo'lmaydigan rejalar qo'yibsizlar. Deyshadi, sizlarda bunaqa muammolar bo'ladimi? Bo'lsa, qanaqa qilib oldini olasizlar buni? Ha, bunaqa muammolar har bitta joyda bo'ladi. Bu kamchilik bo'lmasa ish bo'lmaydi deyshadi har doim. Qachonki odamzodga misol uchun yoki agentlarga ham etilgan vazifani etilgan vaqtda qilinsa, chiqasi ikkinchi ish nagruzka bo'lmaydi deb o'ylayman. Chunki etilgan narsa vaqtida bo'lsa, har doim keyingi rejaga yengillik bo'ladi. O'shaning uchun hech qaysi odamzodga ham misol uchun bitta qo'lida ketmon ko'tarib turgan joyda ikkinchi qo'lingga lapatka ko'tarishni oldidan ketmonni birinchi qo'yib qo'yib turib, keyin lapatkani ko'tarsa, o'shanda odamga yengillik bo'ladi deb o'ylayman. Xuddi shu narsani agentlarga mana shuni tushuntiramiz. Bizda ham o'sha ishxonadagi direktorlar, misol uchun boshqa o'zimizni har bitta o'zimizni sohadagi kerakli odamlar mana shu narsalar bo'yicha agentlarga kerakli. Xo'jayin nima uchun kerak deganda, shu agentlarga to'g'ri maslahat berib, suvdan ko'tarish uchun, keyin mana to'g'ri noto'g'ri yo'lda ketmasligi uchun, hamma narsani oldini olish uchun shu xo'jayin kerak deb o'ylayman men. Shu. Hozir o'zi aytgan narsalar juda ham zo'r narsa aytdilar-da. Xo'p, keyin davom etib qo'yasiz supervizorlarning o'rniga biroqmi? Ha, gapiraman, yaxshi. Hozir aytdilar-ku. Ha. Bo'l. Yo'q, hozir aytgan narsalar mana agar rejani bajarilmasa, kompaniya nima kerak bor dedilar-ku. То есть, mana shunaqa yondashilsa, menimcha любой agent to'g'riman, bajarishim kerak ekan dedi. Ha, zo'r. Chunki bizda doim shu muammo bo'lardi, Proctor'da. Reja qo'yilardi, endi doim reja oshib borardi-da. Keyin
targ'ov predstavitelar aytardiki, yo deyishardi, bizaga shunaqa qo'yib olsalik, qilib bo'lmaydigan rejani qo'yib olsalik deyishardi, lekin qilishardi. Lekin doim qarshilik bo'lardi. Keyin, o'sha gapingizga misol uchun nima qatdan kelib chiqqan bu suvda desa, bu suvda misol uchun o'sha agent bu yil kelgan bo'lsa, o'tgan yil xuddi shu suvda bo'lgan bo'ladi-da. Potensialidan do'konni kelib chiqqan holatidan kelib chiqqan 3 oylik средний продажасы yoki do'konni kelayotgan средний продажасыga qarab turib plan qo'yiladi-da. Misol uchun men hali do'konni savdosini bilmasdan turib, men u do'konga plan qo'ymasam, bu noto'g'ri ish menejishim bo'ladi. Lekin do'konni savdosidan kelib chiqqan holatda men plan qo'ysam, men xo'jayin bo'lib turib, men plan qo'ysam, unda haqqoniy bo'ladi. Demak, bu agent noto'g'ri, misol uchun noto'g'ri plan qo'yosa degan agent o'zini rayonini hali yaxshi bilmaydigan, do'konlarning potensialini qanaqaligini bilmaydigan, klientlari bilan qanaqa vazrajeniya qilish kerakligini bilmaydigan agent har doim mana shunaqa noto'g'ri, negativ, mana shunaqa negativ gaplarni bildiradi. Siz mana oxirgi 3 oyga qarab qo'yaman deb hozir rejam. Lekin oxirgi 3 oyga qo'yganda, misol uchun oxirgi 3 oyda 100 so'mlik savdo bo'lgan bo'lsa, siz necha foizga ko'tarib qo'yasiz? Har oyi o'zini ishxonani o'ziga yarasha anaqasi bo'ladi, protsenti bo'ladi. Har oyi o'zi perirosti bo'ladi. Misol uchun bir yillik perirost 100% bo'ladigan bo'lsa, har oyi o'ziga yarasha perirosti bo'ladi. Nech sezon paytiga misol uchun 30% perirost qo'yib qo'ysiz, o'sha agent xuddi siz aytganingizdek qiynalishni boshlaydi. Lekin sezonga qarab turib perirost qo'ysiz, o'shanda agent ham qiynalmaydi, distributor ham qiynalmaydi, zavod ham qiynalmaydi. Hech qaysi odam qiynalmaydi. Shu deb o'ylayman men. Chunki har bitta ishxonani o'ziga yarasha mana shunaqa maqsadi bo'lmasa, hech qaysi ishxona u distributsiya hali kelajagi bor deb o'ylamayman har doim. Shu fiksa KPI-lar endi ishxonani o'zini anaqasida bo'ladi. Agentlarga bizani inchamiz, qadriyatlarimizni o'tayotdilar, yaxshi o'zgarishda juda katta bo'yapti. Har bitta odam o'zini ishini kim qanaqa nima ish qilishini endi bu yog'iga hamma o'zinikini bilyapti bizda, misol uchun bizning korxonada ancha rivojlandi deb o'ylayman. O'tgan yilga nisbatan qaraganda bu yil juda katta o'zgarishlar bizga tomonga plus bo'yapti juda bu. Chunki oldinlari bitta odam qiladigan ish uchta qiladigan odam ishni bitta odam qilardi, chunki unga nagruzka bo'lardi. Endi mana hamma o'zini o'zi ishini qilyapti, hech kimga og'irligi bo'lmayapti, ham ishi zo'r bo'yapti, bizga ham yoqyapti. Agentlarimizga ham xudo xolisa ma'qul. Ichim ana ishxonadan nolimayapti. Hammasi xudoga shukr, alhamdulillah, hammasi zo'r. Agar yoqmaganini hozir bu distributsiya bo'lib ketgan bo'lardi-da, yoki agentlar bo'lmagan bo'lardi deb o'ylayman. Shu. Zo'r.